Mana hozirgi savdo markazining ahvoli, hozir mana shu ahvol kelib qoldi. O'quv markazining 700 ta bola shahar tahsil olardi. Mana hozir ular kelgan, o'quv markazlar turib, pandemiyadan xonaydi g'alaba. 700 kishi g'alaba tahsil olardi, hozir uzilib, mana endi kuzib tekislab qo'ydik. Mana bu yerlar ham adil-adila xonaydi. Mana ketda o'quv markazi o'zini asarini olib chiqib ketishdi, mana hamma joylarni buzib olib chiqib ketishdi. Hozirda shu paytgacha yubileyda ish faoliyatimizni ko'rsatib ishlab kelyotdik. Meni o'zimni uy joyim yo'q edi. Shehrdagi kattamiz rahbariyat menga shehrdan joy beruvdi. Vaqtida oyliklarni berardi. Vaqtida qo'lidan kelgancha yordamini ayamay shu yordam bergan. Hozirda ishsizmiz. Yubileyni ham boshqa savdo markazini qo'liga o'tib ketyapti. Prezidentimiz ham tashabbuslar bilan ishchi o'rinlar haqida qancha kuyinib, qancha majlislarda gapirgan. Shu yubiley savdo markazida ishlab yotishda turardim. Shu kattalar akam sifatida akam edi. Xabar olib turardi. Shu yordam berardi. Endi qayerga borishligimni ham bilmayman to'g'risi. Men Xulbobay va Kamolaman. Mana shu Yubileyni savdo markazida 5 yildan beri ishlab kelyapman. Kattamiz ularga taklif kiritdi, kir ishchilarim qolsin deb. Ular yo'q deyapti. Yaxshimi yomonmi shu yer 5 yil ishlab shart-sharoitini hamma narsani o'rganganmiz. Hozirgi paytda biz hammamiz ishsiz qolyapmiz. Assalomu alaykum. Men Yusupov Hojakbar. Denov Yubileyni markazida 6 yildan beri shu yerda ish boshqarib kelamiz. Mana ishchilarimiz hozir beish qolib qayerga borishni bilmay o'tiribdi. Dabdurustdan qayerdandir odamlar kelib, chiqinglar deb bizni hozir mana haydab quvishyapti. Bilmaymiz mana ishchilarni qayerga qilishdi. Ishimiz ishchilarimizni olib ishlatinglar desak, ishchilarimiz ham olib ishlatishmayapti. Biz o'zimizni odamlarimiz bor, o'zimizni xodimlarimiz bor, 20 kishi bilan ishlaymiz. Biz bu yerda 100 kishi, 100 kishidan ko'p ozmi ko'pmi ishimiz bor edi. Vaqtiga oylik, vaqtiga 3 mahal ovqat, uy yo'qlarga shahardan joy qilib bergandik, sharoit qilib bergandik. 29 ta narsa auksionga chiqish kerak edi. Hozir chiqmayapti. 2 ta savdo markazi auksionga chiqib ketib, Termiz yubileyni shahri bilan Denov yubileyni shahridagi yubileyni auksionga chiqyapti-da, sotuvga chiqib ketyapti. Shunga muhtaram prezidentimiz sizdan so'raymiz, shuni bir qaytadan ko'rib chiqishingizni. Mana hozir biz ishchilarimizni misol ishga joylashtiramiz desak ham olishmayapti ishga. Bizga ogohlantirish xati ham bir muddat ham berilmadi. Shuni o'zlaridan o'zlari kelib chiqinglar, ertaga bo'shatinglar degan uchun biz nima qilishni bilmay, rahbariyat bilan kelishib, 20%dan 50%gacha chegirma berib, tovarlarimizni olib ketishga chunki joy yo'qligi uchun xalqqa tarqatdik 50%, 20%dan qilib. Teng yarim narxiga, zararga, ziyonga bo'lsa ham tarqatdik, ilojimiz yo'q edi. Mana misol pandemiyani olgan bo'lsak, pandemiyada ham faqat biz ochiq edik. Hamma sharoitimiz bor edi. Do'konlarga oziq-ovqat yo'q, payti oziq-ovqat tarqatganmiz. Tog'li hududlarga, sinalarga borib oziq-ovqat tarqatganmiz. Kam ta'minlangan oilalarga, 50 talab kam ta'minlangan oilalarni boqdik pandemiyaga. Bundan tashqari chet uzoqroqlarda, tog'li hududlarda, qishloq joylarda do'konlarga arzonlashtirilgan narxda tovar yetkazib berganmiz. Pandemiya vaqtida ko'proq mana shu 80 ta oilada bo'lib qolgan aka-ukalarimda bo'lib qolgan ishchilarimizni o'ylab shu kuyinyapmiz. Assalomu alaykum. Men Murtazayev Xurshid. Shu Yubileyni savdo markaziga ishlaganimga 3 yildan oshdi. Yubileyni savdo markazining bitta oila bo'lib qolganmiz, 80 kishi, 100 kishilik. Ovqatlarimizni o'z vaqtida bergan, oyligimizni o'z vaqtida bergan. Bu oilani yo'qotishni xohlamaymiz biz. Muhtaram prezident, sizdan iltimos. Mana shu bir oilani, bir jamoani saqlab qolishingizni xohlayman. Rahbarimiz Rahmonov Odil akaning qolishini istaymiz. Yaxshi inson ular. Kam ta'minlanganlar oilalarga yordam berib, oyligimizdan tashqari premiyalar bergan.
shuncha rahbar ko'rib, hech qachon Odilakada rahbar ko'rmaganmiz. Sizdan iltimos prezident, iloji boricha mana shu oilani saqlab qolishingizni xohlaymiz. Hech qaysi market bizchalik mehr-oqibatlimiz. Sizdan iltimos.